Bo'lmaydi. Qilsin bijik. Ha, opa, o'tiring. Jiyanim tanimaysanmi? Tuzukam opamni bolasi-ku. Uzr so'ra, uydiradi. Voy, uzr, opajon. Siz oppoq, pochcham oppoq. Nima bu, bolangiz qora tappi? Yo qoningizda kiyib ketganmi? Do'dircha. Opa, ketaverasizmi? E, paytosi qaltaq surma, o'qimaganmisan? 5 oylikdan keyin bola tepishni boshlaydi. Siz meni qo'ying, nima unda dadajonda raqsga tushyapman. O'lshamanda ming qaynota ham shu hazil qilaman. Men ham jo'g'atishim kerakda buni. Bo'pti, Parvardacha, men so'z so'rashga ketyapman. Uyga kelinni chaqirib qo'yganman. Kutib olarsizlar. E, постоянно shetasiz. Shuni bir kun oldin aytib qo'ysangiz, gilamlarni juvib, uylar tozalab qo'ymayman. Ularni oldida endi nima degan odam bo'laman? Ya, kuydirdi-ku bu dovdir. A, keliningni o'zi uyni tozalatgan chaqiryapman-ku. Oy kun yetganda ham jurradim olib boraman desam, yo'q, to'xtab turing, avval chaqaloq tug'ilib olsin desa kerak. E, bir qaynukam 1000 euro. Mayli, ojon, yaxshi borib keling. Menga qarang, bugun hamsiyanga to'y keladi. Valdir shaldir qilib sovchilarga bir narsa deb qo'ymang tag'in. To'y buzilib ketmasin. E, oyijon, nima men sizga dovdirmanmi? So'lab to'lqin. Ota. Singilcha, mana Guldumurod ekan, momaqaymoq qizi qanaqa qiz? Voy, aytsam ishonmaysiz, shunchalar yaxshi qiz, nechta bola bilan gaplashgan bo'lsa, bittasi nolimagan. Yana ko'ngli bo'sh bechora, yarim kechasi qaysi yigit sovg'a olib kelsa, erinmay olib qoladi, baraka topsin. Aya, hamsiyanikida mojaro bo'lib jopdi. Qizini to'yi buzilibdi. Yaxshiyam sovchilar menga uchramagan bo'lsa, shunga ham men aybdor bo'laydim. Yorma.